Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri Andijonga keldi. Mamlakatimizning barcha hududlarida faoliyat yurituvchi qishloq xo'jaligi xodimlari, dehqon va fermerlar ishtirokida o'tgan amaliy va ko'rgazmali seminarlar doirasida mehmonlar Asaka tumanida bo'lib, farandachilik tarmog'ini rivojlantirish masalalari yuzasidan tashkil etilgan ochiq muloqotda qatnashdi. Qishloq xo'jaligi vaziri Aziz Voitov Asaka tumanida joylashgan Baraka hamkor parranda-parrandachilik kompleksi faoliyati bilan tanishar ekan. Erishilgan yutuqlar qatorida parrandachilik sohasidagi dolzarb masalalar bilan ham qiziqdi. Ana shu maqsadda shu yerning o'zida vodiy viloyatlaridagi parrandachilikka ixtisoslashgan korxonalar rahbarlari bilan uchrashuv tashkil etildi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan muloqotda qishloq xo'jaligi vaziri yurtimizda parrandachilikning bugungi holati, sohada to'planib qolgan muammolarni hal qilish yo'llari, parrandachilikni rivojlantirish orqali erishiladigan yutuqlar, kelgusidagi rejalar haqida so'z yuritdi. Muloqotda qatnashgan tadbirkorlar o'z faoliyatlarini rivojlantirish bo'yicha savol va takliflarini berish imkoniga ega bo'ldilar. Murojaatlarning asosiy qismi respublika miqyosida hal etiladigan muammoli masalalardan iborat bo'ldi. Shuningdek, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish, kredit ajratish, yer bino masalalarida ham bir qancha murojaatlar kelib tushdi. Tadbirkorlarning loyihalari, o'ylantirayotgan jihatlar, taklif, muammo va tinglangan murojaatlar yechimi bo'yicha tegishli tartibda ish tashkil etiladigan bo'ldi.